Alo, dada, men Nozingni sevib qolganmanmi? Nozingni ko'rsam qattiq turib, yuragim qattiq urib ketyapti. Befarosat, nima deyapsan? Uxlatgani qo'yasanmi yo'qmi? Nozingni ko'nglini olish uchun paypoq sovg'a qilmoqchi edim. Shunga oqidan sovg'a qilsammikan yo qorasidanmikan, a dada? Mol, a qiz bolaga oqidan sovg'a qilasan-da. A qiziga nima yoqishligini onasi bilar. So'rab ko'rchi. Bo'ldi, dada. Alo, xola, siz Nozingni ayasimisiz? Anu qizingizga nima edi, anu oqi yoqarmikan yo qorasi yoqarmikan, ha? Keyin uzuni kerakmikan yo kaltasi kerakmikan, ha? Nima? Befarosat, yomon ayol. Hayot bu komediya, kim uchun tragediya, hech narsa qilmaydiya, yasha.